O'rtoqlar, biz Namangandan Shohruxxon akamning oldilariga yo'lga chiqdik. Hammaga ayt, hamma bildi уже. Sanlar bir Hindistonga bormay ekan, Shohruxxonni ko'rmay ekan. Balo bormi uni oldiga? Aka, Shohruxxon akamga qattiq fanatmizda, ko'rmasak bo'lmaydi. E, ko'rmasang bo'lmaydi. U kutib o'tiribdi sizlarni qachon kelasizlar ekan deb. Tavba qildi. A, uni ko'rgani bilasanmi, qanaqa o'chirib turadi. U bechara ham chiqolmaydi, oynasidan bitta qaraydi, qo'yadi. Kep kep shunga ham muxlis bo'lasan. Ana o'zimiz Shohruxxonga anu qilgan yaqingina mana Toshkentda ko'rishasan, kelasan. Hindistonga balo bormi? Endi fanatmiz-da. E, fanat bo'lmay qol. A, nimada bormoqchisan? Mashinada mana. Yo'q, samolyotda bor. Nima qilasan o'zingni qiynab? Tog'lar bor, bog'lar bor. Pokistondan qanday o'tasan? Ha, unda shov-shuv bo'lmaydi-da, samolyotda bor. Shov-shuv kerak sizlarga. Shu shov-shuv qilmasanglar qo'ymaysizlar. A, qanday puling bormi? Nima yeb ichasan? Homiy olamiz. Homiy? Ha? Bormi homiy? Homiylarni olyapmiz aka, 2 dona joyimiz qoldi. Tezroq aloqa chiqsa bo'ldi, bekiladi. Наклейка pakleyka yopishtirasam. Hammasiga yopishtiramiz mashinaga. Ishlaring Namangandan zo'r ekan. Hindistongacha reklama bo'lib boradi-da endi aka. Shu uchun ketyapsizlar ekanda sizlar. Yo'q, yo'q, lekin aka, aka ayting aka, aka bitta qo'shiqlarni aytib bering to'rt qator. O'ta qattiq fanatmiz. Mana nima endi? Ammo Akshay Kumarga o'xshaydi-la. Ay. दिल ने ये कहा है दिल से मोहब्बत हो गई है तुमसे. Bor, ovozing bor. Lekin anisi yo'q, nolang yo'q. Nolang xato. Menga qara. U bilan ishi zo'r ekan-ku. Hindistonga borishyapti-da, homiy ham olib ketyapti. Biz ham bir kunga boraylik. Давай, kimga boramiz? Bilmayman, kim variant bor? Katrina Kayf bor. Katrina Kayf, a? Kayf qilib. E, boramiz. Uni orqasidan lekin borsak, lekin zo'r bilan homiy ham zo'r chiqadi. Yur.